الحمد لله وصلي وسلم على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم ثم أما بعد مع صبيحة Bugün ertalab joriy yilning so'nggi kuni. Alloh taolodan kelayotgan yilni g'azo ahli uchun yaxshi, solih va farovon bo'lishini so'rab qolaman. Sahotli qo'llar insoniylik yordam fondi olarak hozirda g'azoda yuzlagan bolajonlar uchun kiyim-kechak ulashmoqdamiz. Bu xayrli ishda sababchi bo'lgan barcha aka-ukalarimizdan va opa-singillarimizdan Alloh taolo qabul qilsin. Bugun 31 dekabr 2023 yil kunlardan yakshanba. 2023 Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Kim bir musulmonni satr qilsa, kiyim berib avlatlarini yopsa yoki ayblarini yashirsa, Alloh taolo uni ham qiyomat kunida satr qiladi. Mana shunday urush, qirg'in, vayronagarchilik va quvg'in muhitida xalqimiz uchun o'z yordam qo'lingizni cho'zib, xayrli ishlarda hissangizni qo'shdingiz, sizlar uchun sharafli va iftixorli ishlar bo'lishiga kifoyadir. Alloh taolo barchangizga baraka bersin va barchangizdan rozi bo'lsin. إن زرعنا واتجرنا أو صنعنا ما نروم جهلنا ينزاح حتما إن تلقينا العلوم لن تحاصرنا الهموم فقرنا لا لن يدوم إن زرعنا تجرنا أو صنعنا ما نروم جهلنا ينزاح حتما إن تلقينا العلوم عندها نعلي الجباه عزمنا أنتم مدى للعلا نسعى جميعا نحن صناع الحياة عندها نعلي الجباه عزمنا أنتم مدى للعلا نسعى جميعا نحن صناع الحياة